shu kecha kunduzda ezgu va xayrli amallarning to'lqiniga guvoh bo'lyapmiz. Ta'bir joiz bo'lsa, xalqimiz tashabbus ko'rsatib, savobli ishlarga bosh qo'shyapti. Masalan, dastlab ko'ngilli haydovchilar qolaversa, saxovatbesha tadbirkorlar tashabbusi bilan ezgulik karvoni nomi ostida tashkil etilgan, Toshkentda tahsil olayotgan talabalarni uylariga bepul yetkazib qo'yishni maqsad qilgan aksiya keyinchalik keng quloch yozdi. Kuni kecha Yangiyer shahrining Temur Malik mahallasida istiqomat qiluvchi tadbirkor tumandagi dehqon bozorida aholiga doka matosini bepul tarqatdi. Xalq boshiga tashvish tushganda hamyurtlari uchun yaxshilik qo'lini uzatishga tayyor insonlar yurtimizning boshqa hududlarida ham ancha. Farg'ona viloyati Bag'dod tumanidagi dorixonada ham niqoblar bepul tarqatilayotgani ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining olqishlariga sazovor bo'lmoqda. Bu jarayonda Oila va jamiyat gazetasi ham ajoyib tashabbusga qo'l urdi. Hamkasblarimiz tashabbusi bilan mingga yaqin niqoblar Chorsu bozorida va Paxtakor metrosida bepul tarqatildi. Samarqand viloyati Narpay tumanida faoliyat yuritayotgan saxovatli tadbirkorlar bugungi sinovli kunlarda tuman aholisiga beminnat un, non va shu kabi mahsulotlar tarqatdi. Ma'lumki, ushbu virusga chalinmaslik uchun birinchi navbatda shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilish zarur. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan start berilgan Safe Hands, ya'ni xavfsiz qo'llar challenge'da ham xuddi shu masala aks etdi. Mazkur challenge'da o'zbekistonlik taniqli insonlar, jamoatchilik vakillari ham ishtirok etdi va aholini shaxsiy gigiyena qoidalariga amal qilishga chorladi. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda elimiz suygan san'atkorlar ishtirokida ham o'ziga xos flashmob start oldi. Ya'ni mashhur insonlar yurtdoshlarimizga karantin davrida uylarda bo'lishlarini tavsiya qilib, bu borada aholining bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun foydali va qiziqarli maslahatlar bilan o'rtoqlashmoqda. Mana yurtimizda ozgina bizaga ham o'sha haliga dunyodagi tarqagan illatdan tarqatdi bizaga ham koronavirus, lekin hammamizdan iltimos qilingani uyda o'tiringlar. Mana biz ham uyda o'tiribmiz. Uyda o'tirsak 15 kunda shu narsa tugaydi, qutulamiz. Sizlarga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Uyda o'tirgan ham bo'lmaydi. Mana uyda uy ko'taryapmiz, yig'ishtiryapmiz, qilolmagan ishni qilaylik. Ilon kasalga chalinmasdan sog'-salomat uyda o'tirib ishimizni qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Aziz yurtdoshlar, yurtimizda bo'lib o'tayotgan karantinga iloji boricha jiddiyroq munosabatda bo'lishingizni so'rab qolamiz. Qolaversa, agar zaruriyat bo'lmasa, jamoat joylariga kamroq qatnashib, oila davrasida bo'lib, iloji boricha bayramni ham oila davrasida o'tkazishingizni so'rab qolamiz. Sizlar uchun bayram kunlari televideniya xodimlari, qolaversa barcha san'atkorlar juda ham chiroyli ko'rsatuvlar tayyorlab borishmoqda. Vahimaga hech qachon o'rin yo'q. Bu karantinni, bu kasalliklarni oson yengib o'tish albatta bu o'zimizning qo'limizda. Yana bir xayrli aksiya xalq ichida yurib, xalq dardini o'z tashvishidan ustun qo'yayotgan shifokorlarimiz tomonidan amalga oshirildi. Koronavirusga qarshi faol kurash olib borayotgan shifokorlarimiz karantin vaqtida odamlardan o'z uylarida qolishlarini so'rab, "Men siz uchun ishda qoldim, siz men uchun uyda qoling" hashtagi ostida virusdan himoyalanishga chorlamoqda. Bugun erta tongda boshlangan ushbu challenge ko'p vaqt o'tmasdan ommaviy tus oldi. Biz xalqimizdan iltimos qilib qolamiz, o'zlarini uylarida iloji boricha kamroq ko'chaga, kamroq jamoat joylariga chiqishlarini tavsiya qilib qolgan holda yana sog'lom turmush tarzi bilan, gigiyena bilan, ayniqsa qo'llarini sovunlab yuvishda, og'izlarini tez-tez chayqab turishda va ayniqsa bolalarga e'tiborliroq bo'lish, qariya odamlarga e'tiborliroq bo'lish va shu jumladan uyga kelgan mehmonlardan ham shu gigiyena qoidalariga rioya qilishini talab qilishlarini so'raymiz. Mana biz, ya'ni tibbiyot xodimlari, sanitariya epidemiologiya xodimlari ishdamiz. Sizdan hurmatli yurtdoshlarimiz, ko'proq uyda bo'lishlaringizni, doimiy gigiyena qoidalariga rioya qilishlaringizni so'rab qolamiz. Bugun bu dard ortiga chekinayotgan davlatlar, Xitoy va Koreya tajribasi ham qat'iy intizom va o'zaro ishonch orqali virusni yengish mumkinligini isbotladi. Shu o'rinda vatandoshlarimizga murojaat qilib, hamyurtining salomatligi uchun, xavfsizligi uchun o'z burchini uddalashga intilayotgan shifokorlarni qo'llab-quvvatlashlarini, ularning tavsiyalariga amal qilib, o'z uylarida qolib, foydali ishlar bilan mashg'ul bo'lishlarini so'rab qolamiz. Boringizga shukr, oq libosdagi xaloskorlar.